Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari, hurmatli foydalanuvchilar. Sizlarga bugun Chorsu bozoridan video tayyorlaymiz, xudo xohlasa. Подписка bo'lib, layklarni bosib turinglar. Xudo xohlasa, yangi narxlar bilan sizlar bilan tanishtiramiz. Xudo xohlasa, zo'r bo'ladi videomiz. Qo'llab turasizlar. Hammaga omad. Xo'p. Hurmatli obunachilar. Manzil yo Namangan bog'i, Дворец. Bu yog'i Chorsu кольцевой. Дворец dan kelishda chap qo'lda, hop, кольцевой dan kelishda, ha, Дворец dan kelishda o'ng qo'lda, bu yoqda Дворец dan kelishda o'ng qo'lda. Chorsu G'ishtko'prikdan kelishda chap qo'lda. Adashmay kelaverasizlar. Lokatsiyalarni xudo xohlasa tashlab qo'yamiz. Bozor. Beh nechi pul aka? 15 mingdan beradi. 15 ming qaydiki? Shirinbek o'ynayapti. Nechi pul so'rashdi? Ha? Nechi pul so'rashdi? So'rashdi. So'rayapman, o'zi mashg'ul. Nechi pul chiqardingiz hozir? 14 mingga berdi bor qizga endi hali. 14 ming. Jinsiki. Aka, mandarin nechi pul berasizlar? 165 ming. 165 ming. Oldilar. Nechi pul aka semirang olma? Aka, 6 ming. So'rashdimi? Nechi pul so'rashdi? 5 yarim chiqaryapti. 2 yoshi bo'ldi. Aka, nechi pul bu mandarin sizda? 60 beramiz aka oxiri. 60? 6 kilo qolyaptimi toza? 6 kilo. Ha. Toza 6 kilo. Nechi pul aka ananas? Ananas aka 250. 250? Ha. Hammasi yirikmi? Tagini ham ko'ringda, kattaroq chiqadi. Yo'q, nima Alaykum ham zo'r chiqadi, umr ham jamol. Mana mandarin siz aka? 18 ming so'm aka. 18 ming. 25 ming. Idishga kivi. 18 ming. Nechi pul aka bu olma? 13? 13 ming. Qimmat, qimmat. Nechi pul sotasiz? Oladigan olaman. Aka, nechi pul ekan bu olma? 10 ming. Nechi pul chiqardi? Chiqqani 10 ming bo'ldi. Chiqqani 10 ming. Nok nechi pul ekan? 15 ming ekan. 15 ming? Nok 15 ming. Har kuni emas. Nechi pul ekan olma aka? 10 ming. Bu yirigichi? 14 ming. Aka, uzum nechi pul ekan bakalashga? 22. Bularchi? 17 ming. 7,5, 7 ming. Aka, qizil olma nechi pul ekan? Aka, buni 18 ming berdim. Buni nechi pul berasiz? Bunisichi? 12 mingga beramiz. Nechi pul ekan uzum aka? 15 ming. 15 ming qo'yasiz. Assalomu alaykum. Aka, qanaqa charchadingiz? Qalaysiz? Kecha kelmadingiz a? Kecha sherigim keldi aka. Nechi pul chiqaryapsizlar buni? Mazasi xudo, aloqa emas. Zo'r ekan. Hozir ham bozorni ko'rib keling. Bozordan olsa o'tacağım Bitta buni. video qilyapman. Ha? Ha, tashsin. Ha. Nechi pul ekan bu aka? Aka, buni 18 ming. 18. Bo'ykachi? Bunisi 15 mingmi? 12 ming. Bunisi 12 ming. 18 beramiz. Baxtiyarga bo'pti. Akalar, mana har doimgidek tiqilinch, odam ko'p. Azamjon, Alisher qani? Uzum nechi pul ekan aka bakalashga? Buchi? 26. 15 000 beraman. Uzum nechi pul ekan aka? 17 000. Bir qator. Uzum nechi pul chiqaryapsizlar aka? Nechi pul chiqarlang aka buni? 10 chiqarib yubordik. 10. 10 ming. Yarim kilo. Aka qizil olma nechi pul ekan? 15 ming. Qaydiki bu? Bahma. Bilasizlarmi, rahmat. Otyapmiz. Goldenchi? 13 ming. Nechi pul ekan aka buni aka? Pishganini to'xtagan hojatga tagida 32 000 berib tur. Buni-chi? Uni ana uni qizilligini uchun berib tur. Ha, qizil 23 ming. Buni nechi pul dedingiz? 32 000 so'm berib tur oxiri. Ana ular mana limonkalar 21 000. Mana ular. Bular 21 mingdanmi? Mana chesnok bor, 15 000. Mana bor 3 000 so'm. Mana ya. Oching, oching. Yo'q, bo'l. Tegmang. Bo'ldi. Gap yo'q. Qizg'ish. Chiroyli, kaskas shirin. Bular ana shunaqa chiqaryapsizlar a? Ishda aka. Video qilayotirdim aka YouTube'ga. Ha, YouTube'da. Ha. Shunaqa 13 000, 12 000. Bo'ldi. Kelinglar. So'm aka. Nechi pul chiqarlaymi o'zimda? Buni 12 so'm chiqardim. 12 ming? Nechta olasiz? Bir qator Hozir. aka. Bir video qilib kelay. Dehqonchilik aka, bir qator uzun. Ikki qator bo'lsa bepul uzun. Bo'ldi. Hop. Donini yeb ketay bitta banan. Hop, qaytaman. Nechi pul ekan bu ikki olma? 6,5 mingdan bilmas, oldin usta. 6,5 mingdan? Uzumlab ketding, ha? Bunaqa chiqasi yo'q. Yeb ko'rdik olmada. Hop. Nechi pul ekan aka olma? 15 000 ekan bu. 15 ming. Kelishtirib beraman. Hop. Semir aka nechi pul ekan aka? Aka 9 000 beryapti mashina. Ha, bo'pti, ehtiyoj dunyolar qilib ko'raman. Qizil olma nechi pul aka? 14 000. Qayerdiki bu? Qo'latda yeriga ko'taraveramiz-da. 14 ming. Nechi pul qizil olma aka? 14 000 aka. 14 ming so'm. Kattasi-chi? Masalan 16 000 beryapti. Bittasi 16 ming. Baxmaldikimi? Yo'q, mana. Nima? U yoqqa yo'q, bu yoqqa olib tursalaring o'tib ketadi. Uzum nechi pul aka? 27. 27 ming. Damiskimi bu? Aka nok nechi pul aka? 20 ming. Nechi pul ekan bu ekan aka? 11 ming. Qizili bor zarur ekan. Qancha deb ko'rib Korobkaga 11 ming. Qayda oluvdi? Hurmatli obunachilar, Ular tashlab ketdimi? kuzatib turasizlar. Aka nechi pul ekan Pobeda? Keyin nechi pul qilyapsiz? Nechi pul ekan Semeranka aka? 7 ming chiqdi. Picha o'tib bermaysan. Nechi pul ekan bu ekan? 10 ming kam bor. Buni qancha beryapsiz? Nechi pul chiqdi bu? 13 beryapti. 13 ming. Maldon aka nechi pul aka? 7,5 kem bu. Kelishtirib beraman. Dehqonchilik. 7,5. Bu bo'yka olma nechi pul chiqdi aka? 9 000 chiqdi aka. 6 ta qoldi. Bo'yka yeriga nechi pul aka? 10 ming. Maydasichi? Qancha berasiz? Mayda olma nechi pul aka? 3000 tinchlik beraman. 3000? Qo'ldan nechi puldan berasiz? Hozir bozorni ko'ray aka. Tugatishga bermayman. Nechi pul aka separanka? 6,5 mingga 8,5 ming so'raman. Bunisi 6,5 mingmi? Haydaroq. Ikkita qoldi. Ol. Aka nechi pul qizil olma? 12 ming beryapman. Buni nomi nima edi? 530 olma. Nechi pul aka sizda olma? 12. 12 ming? 5 yulduzmi bu ham? Ha, 500. 12 ming. Yo'q, endi aka. Hurmatli obunachilar, qizil olma so'raganlar ham bor edi. Nechi pul aka bu olmaysiz? 8 ming? Hop. Nok nechi pul aka? 12 ming so'm. 12 ming? Jotim bor. Nima qiladi beradi? Uchta bor, o'ylash 30 kilo, 35 kilo. Nechi pul aka bu qizil olma? Uch qator olma, ikki. Nechi pul berilgan aka? Buni oxiri berayotgani 11. Tarozi 11 ming? Ha. Bundan 5. Hali dendingmi? Yo'q, hali dendaymiz. Yerigacha. Hozir beraman, hozir beraman deb. Nechi pul aka bu olma aka? 14 ming.